Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mehr ko'rsatuvi sizning e'tiboringizga taqdim etilmoqda. Azizlar, bizning oramizda shunday insonlar borki, ularning hayot yo'llari, umr yo'llari biz yoshlarga hayot maktabi bo'lib xizmat qiladi. Bizning bugungi mehr ko'rsatuvining navbatdagi qahramonlari ham umrlarni ezgulikka baxshida etib, endilikda keksalik davrining farovon kunlarini ko'rib yashamoqdalar. Ko'rsatuvimiz qahramonlari oyim Niso ayamizni bugungi ulug' ayyomlari. Ularni umr yo'ldoshlari Otaxon ham, Abdumajid otani ham yaqin kunlardagi ulug' ayyomlari bilan barcha oila a'zolari, farzandlari nomlaridan Shohruxjon, Diyoraxon, Muhammad Amir tabriklashyapti. Ezgu va samimiy tilaklar bilan muborakbod etishyapti. Shuni alohida ta'kidlab o'tmoqchiman azizlar, ko'rsatuvimiz boshida Otaxonimiz Abdumajid ota bir necha yillar O'zbek qishloq, ya'ni Somonyon qishloq jamoatiga ravnaqiga ulkan hissa qo'shgan aziz inson bo'ladilar. Oyim Niso ayamiz esa bir necha yillar umrlarni eng asosiy qismini, umrlarini ko'p yillik qismini yosh avlodni ta'lim tarbiyasiga baxshida etgan qadrli ustoz bo'ladilar. Ana shunday insonlar bilan har qancha faxrlansak arziyveradi. Doimo baxtimizga hayotdan dars berguvchi aziz ustozlarimiz, ota-onalarimiz omon bo'lsinlar. Oyim Niso aya hamda Abdumajid otalarni xonadonlariga birga borib, Shohruxjon, Diyoraxon, Muhammad Amir nomlaridan chiroyli niyatlar bilan tabriklab qaytamiz. Ketdik. Navbatdagi qahramonimiz farzand va nabiralarga umrlarini, hayotlarini baxshida etgan oyim Niso ayamizni ulug' ayyomlari tug'ilgan kunlar bilan tabriklash uchun Sotiboldiyev ko'chasi 74-xonadoniga keldik. Onaxon mana shu tabarruk xonadonda istiqomat qiladilar. Azizlar, bizning munis va mehribon onajonlarimiz istiqomat qilgan xonadonda albatta fayz bo'ladi, farishtalar bo'ladi. Bejizga aytishmagan qarisi bor, uyning parisi bor deb. Ana shunday ekan, har bir xonadonda keksalari bor onaxonlarimizni duolari bisyor bo'lsin. Eng avvalo onajonlarimiz doimo sog' va salomat bo'lsinlar. Onaxonga birgalikda chiroyli niyatlarni izhor etamiz. Ketdik. Ayajon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ota, siz yaxshimi? Sog' salomatmisizlar? Yaxshi yuribsizmi? Xonadonga fayz bag'ishlab, farzandlarga mehr ulashib, borliklaringizga shukr. Bugun kimni tug'ilgan kuni ota? Bugun mana tug'ilgan kunim. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin ayajon. Ilohim sog' va salomat bo'ling, yuzlar bilan yuzlashing. Har doimo otaxon yoningizda bo'lsinlar. Hamma yaxshi niyatlarni, samimiy istaklarni bildiraman. Sizga o'xshagan otajonlarimiz, onajonlarimizni yaxshi ko'ramiz. Sababi farzandlarga mehr ulashib, nabiralarni tarbiyalab voyaga yetkazib berasizlar. Ilohim sog' va salomat bo'ling. Hijam kasal bo'lmay, otaxonning yonlarida mana shunday chiroyli bo'lib turing. Hamma yaxshi tilaklarni bildiraman. Yuzlarga kiring, ayajon qabul qilasiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Doim yuzingizdan xanda, doim yaxshilik kunlarni ko'rib yuring. Ilohim. Doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizga o'xshab qo'sha qaring. Ilohim. Sir farzand bo'ling. Nevara, chivaralar ko'ring. Xudovanda. Sog' bo'ling ayajon, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi bugun? Yaxshi, Xudoga shukr. Tug'ilgan kunlaringizni yaxshi nishonlayapsizmi? Ha, mana.
Otaxon tabrikladilarmi? Tabrikladilar. Hali Tabrikladilar. Tug'ilgan kunlari bilan tabrikladingizmi ota? Ha, albatta. Qachon tabrikladingiz? Erta bilan mana shu nimasiga boshiga qo'limni qo'yib, Ha. tabriklab qo'ydim. Qanaqa qilib asrab avayladingiz? Nimaga ayam hali ham chiroylilar ota? Nima deydi? Qanaqa qilib avayladingiz, asradingiz, onaxon hali ham chiroylilar. Bejoni shirinim. Shu o'zimni sandim bilan ham haqsizda yurdim. Ha. Qalandaribongizda bittadan bitta qiz bor edi. Bularni shu ovoylab olib yurib, hali erkak qizni bu mashaqqat ekan bilan hammasini azobini bilib o'zi keyinchalik huzurga aylantirdi. Ha. Bu raftorlar kundan kunga har kun haligi hayotimizda hukm surdi. Shuni evaziga 20 dan oshiq evara, mana bu to'rt o'g'il, bir qiz, mana shunga o'xshab hammalarini orzu havosini ko'rib kelyapmiz. Birontasini dog'ini ko'rgansiz, bundan keyin ham dog'ini ko'rmaylik ilohim. Xursandchilik ustiga xursandchilik jumla mo'mini qatorida bizni xonadonga ham nasib eylesin. Sizlarga ham nasib eylesin ilohim. Ilohim sog' bo'ling ota. Hamma yaxshi tilaklarni bildiraman. Onaxonni yo'llarida hamisha mana shunday bardam baquvvat bo'lib yuring. Onaxonni juda ham yaxshi asrab avaylabsiz, yuzlaridan nur yog'ilib turibdi. Hamisha sog' bo'ling. rahmat. Farzandlar necha kishi ayajon? 5 ta farzand, 4 o'g'il, 1 qiz. Nabiralar ko'pchilikda. Nabiralar 17 ta. Ha. Evaralar 30 ta. Ko'pchilik ekan-a? Ha, Xudoga shukr. Men o'zim bitta. Bittagina qiz deb aytib Bitta o'tdilar qizim. otaxon. Mana shuncha bo'ldim, Xudoga shukr. Ha. Xudoga beadad shukr. 45 yil maktabda o'qituvchi bo'lib ishladim. Ha. 30 yil zavch bo'ldim, maktab direktorining o'rinbosari bo'ldim. Mana shu 45 yil maktabda ishladim. Umringizni asosiy qismi yosh avlodni tarbiyasiga ketibdi, Shundoq. Bundan buyog'iga faqat otaxon bilan rohat va farog'atda yashang. Iloyim, Sizga iloyim. o'xshagan ham ta'lim, ham tarbiya ulashgan aziz ustozlar bilan faxrlanamiz. O'rgiling. Otaxon qo'llab-quvvatlab turganlar, siz mana shu darajaga erishib yosh o'rgiling, avlodga ta'lim tarbiya o'rgiling. bergansiz. Ha. Juda ham ardoqlaymiz, mehnatlaringizni ayniqsa O'rgiling. alohida e'tirof etamiz. Rahmat. Ilohim sog' bo'ling. Iloyim. Ustozlarimizni har doimo qayerda ko'rmaylik, hurmat, ehtirom Rahmat. ko'rsatamiz. Rahmat. Hamisha sog' bo'ling, aziz boshingiz omon bo'lsin. Otaxonni yo'llarida bardam baquvvat bo'lib yuring. Iloyim. Otaxon bilan turmush qurganingizga necha yillar o'tib ketdi? 60 yil bo'ldi. 60 yil. 60 yildan beri birga Birga yashab, yashaganmiz. farzand va nabiralarni Ha, tarbiyalab, ha, voyaga shundoq, yetkazib shundoq, kelyapsizlar. Qayerdan tanishgansizlar, ayajon? Shu qishloqda yashaganmiz ikkovimiz. Ikkovlaring ham bitta qishloqdan, Ha. ha? Ha, endi taqdir peshona. Ha. Shundoq. Taqdirimiz bitta ekan, mana yashadik. Xudoga shukr, mana shuncha farzanddor bo'ldik. Biz Xudoga men qatla shukr qilamiz. Alloh berganiga shukr. Shundoq qilib qo'yganiga shukr. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hech kamlikni ko'rmanglar. Dunyo tinch bo'lsin, mamlakat obod bo'lsin. Ana shu hammalaring sog' bo'linglar. Siz ham sog' bo'ling, ayajon, yuzlarga kiring. Yana bir bora xizmatlaringizni alohida ta'rif qilamiz. Ilohim sog' bo'ling. Mashaqqatli mehnatlaringizni samarasini ko'ring. Shogirdlaringizni baxtiga sog' bo'ling. Mehnatlarimni hammasini davlat qadrlab, xalq ma'rifachisi bergan. Qachon olgandingiz? 97-yilda. Ha, 97-yilda xalq Xalq ma'rifachisi bo'lganman. Ha. Xudoga shukr. Mana qadrladi davlat. Shundoq qildi. Mehnat qilsa baribir rohatini ko'radi inson. Albatta. Toliqqan kunlaringiz ham bo'ldimi? Ham farzandlar, oila, yosh avlod. Oyog'im bilan beshikni tervatib, konspekt yozardim. Ha. Farzandlaringiz ketma-ket bo'lishgan, ha? Onam menga eng asosiy suyanchiq bo'lgan. Ha, rahmatli onaxon o'zlari yoningizda turganlar. Onam yonimda turib, mana shu ishlarni mana shu darajaga yetib kelishimda ularning ham hissasi katta. Joylari jannat bo'lsin. Ilohim, oxiratlari obod bo'lsin. Ilohim. Hammalaringiz sog' bo'linglar, ilohim.
Hozir muallima deb yo'qlashadi, shogirdlaringiz kelishadi. Shogirdlarim Rossiyadan turib menga doim podarka yuboradi. Bitta shogirdim. Rossiyada yashaydi. Har tug'ilgan kunim, har Navro'z kunlari mana shunday qiladi. Bitta o'quvchilarim ham hammasi kelib ko'rib ketadi. Rahmat. Farzandlaringizdan kimdir kasbingizni oldimi, aya? Mana bu qizim. Men O'qituvchilar. o'zim tilchi edim, bu ham tilchi bo'ldi. Ilohim sog' bo'ling. Yuzlar bilan yuzlashing. Otaxon hamisha yoningizda bo'lsinlar. Hamma yaxshi tilaklarni bildiraman. Nafaqat oila a'zolaringiz, balki shogirdlaringiz nomlaridan alohida tabriklar bilan muborakbod etaman. Yana bir bora aytaman, sizga o'xshagan aziz ustozlarimizni hamisha qadrlaymiz. Yuzga kirganingizni ham tabriklash ilohim nasib etsin. Alloh hammalarni panohida asrasin. Agar ruxsat buyursangiz, otaxon bilan shu farzandlarni bir og'iz yaxshi niyatlarni olsak, Mayli, bemalol. Xush kelibsizlar ammalaring. Mana shu onamizni tug'ilgan kunlari ekan, yuzga kirsinlar, mana shu baxtimizga sog' salomat bo'lsinlar. Bola chaqalarni, mana shu nevaralarni orzu havasini ko'rsinlar. Doimo sog' salomat bo'lsinlar. Sog' bo'ling. Hayajon bosdi? Ha, shundoq. Sal. Bugun volidai muhtaramam onajonimni tavallud ayyomlari. Shu bilan birgalikda bir necha kundan keyin yana dadajonimni ham tavallud ayyomlari. Fursatdan foydalanib, men ota-onamga, volidai muhtaramamlarga bir umr ta'zimdaman. Bularga bosh egaman. Bular bizni voyaga yetkazib, o'zlari yemay yedirib, kiymay kiydirib bizni shunday inson qilib tarbiyaladilar. Biz 5 farzand, 4 o'g'il va 1 qiz ota-onamiz bilan faxrlanamiz. Shunday insonlarni farzandi ekanligimizdan faxrlanamiz. Sizga tilaklarim bir jahon bo'lsin. Boshingiz oftobli osmon bo'lsin. Kunduzning g'aroyib chog'idir oqshom, saodat birla u nurafshon bo'lsin. Ayting do'stlarimni ko'zlari nam bo'lmasin. Uylarida mana shunday ota-onalarning tavallud ayyomlari bo'lib, ko'zlari g'am bilmasin. Xush kelibsizlar. 100 yoshlarga kirsinlar iloyim. Men bilan faxrlanaman. Yaxshi ko'raman bilan. Sog' bo'ling. Ayajon, mana shu bugungi ulug' ayyomingiz, tug'ilgan kuningizni tashkil qilgan, sizni juda ham yaxshi ko'rib sog'ingan nabiralaringiz Shohruxjon nomlaridan, nabira keliningiz Diyoraxon nomlaridan, Muhammad Amir va barcha ahli oilangiz nomlaridan chiroyli niyatlar bilan tabriklayman. Alohida ta'kidlab o'tishgan, bizani mehri daryo, qalbi quyosh, aziz onajonimiz baxtimizga hamisha sog' va salomat bo'lsinlar. Mehri daryo, qalbi quyosh onajonimiz o'zlarini farzandlarini tarbiyalab voyaga yetkazib, bizani ham tarbiyalab voyaga yetkazganlar. Alohida rahmatlarimizni ayting. Qayerda bo'lmaylik, aziz bobojonimiz hamda Munis onajonimizni duolarini olib yashaymiz. Har ikkovlari baxtimizga omon bo'lsinlar deb yaxshi niyatlarni bildirganlar. Shohruxjon hamda Diyoraxon nomlaridan alohida niyatlar, tabriklarni qabul qilasiz. Baraka topsin, rahmat, baraka topsin. Iloyim umringizni rizqi ulug' bo'lsin. O'sha Rossiya shaharlarida non topib yeb, mani o'ylab shunchalik gaplarni aytganiga rahmat. Nimaga yig'layapsiz, aya? O'g'lini ham tug'ilgan. O'g'lim Muhammad Amir. O'sha evaramni ham tug'ilgan kuni bugun. Muhammad Amirni? Muhammad Amir, Shu bugun tug'ilgan. Men ham tabriklayman. Yuzlarga kirsin, baxtli, saodatli bo'lsin. El yurtga kerakli inson bo'lib yetishsin iloyim. Iloyim Shohruxjon bilan Diyora ham qo'shsa qarisin, baxtli, saodatli bo'lsin. Iloyim mani yoshimdan ham ulug' yoshlarga kirsin. Rahmat. Hamma yaxshi niyatlarni bildiraman. Ota Shohruxjonga yaxshi niyatlaringiz. Shohruxga yaxshi niyatlaringiz. Shohruxni bizni tabriklagan, siz ham tabriklab qo'ying Shohruxni. Rahmat deng. Shohruxjonmi? Ha. Hozir boraman. Shohruxga rahmat deng. Ha, boradi ota. Shohruxjon she'rida bir shirin gap borki, esingdami sen tug'ilgan on, hamma xandon edi sen esa giryon. Shunday yashagil kim ketar chog'ingda, hamma qolsin giryon, san ketgin xandon. Ana shu yo'sinda eshitishda muvaffaqiyatlar hamma yor bo'lib,
xursandchilik ustiga xursandchilik tepangdan yomg'irday yog'ilib tursin. Ofarin. Ilohim sog' bo'ling, hamma Ofarin, yaxshi niyatlarni ofarin. Shohruxjon omlaridan qabul ofarin, qilasiz. ofarin. Shohruxjon siz bilan juda ham faxrlanadilar. ofarin, ofarin. Har doimo beminnat maslahatlar berganlar, doimo bizani to'g'ri yo'lga boshlaganlar. Alohida rahmatlarimizni yetkazing deganlar. Ilohim sog' bo'ling, bardam baquvvat bo'lib, hech ham kasal bo'lmanglar, ayajon. Rahmat. Rahmat. Sizlar ham hech kasal bo'lmanglar, baxtli, saodatli bo'linglar. Bizga o'xshab 100 dan ham oshib ketinglar. Ilohim aytganingiz kelsin. Qo'shganlaring bilan qo'sha qaringlar. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Avvalo shu yerga kelganlaringga xush kelibsizlar. Bugun mana onaxonim, mani apam ham xolam, oyimsa apam, oyimsa buvam, oyimsa xolam, jiyanlaridaman. Bugun tug'ilgan kunlari. Jiyanlarnikini tuganmilar? Bugun tug'ilgan kunlari ekan. Shu sababdan onajonimga iloyim yuzlarga kirsinlar. Uzoq umr tilayman. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Doimo ishimizda, boshimizda bosh-qosh bo'lib yursinlar. Ballarimizga, o'zimizga bosh-qosh bo'lib yursinlar. Dadajonimga ham iloyim uzoq umr tilayman. Yonlarida mana shu o'tirganlardek oxirigacha shundoq o'tirsinlar ikkovlari ham. Ikkovlariga ham men uzoq umr tilayman. Bizlarni shu ballarimizga bosh bo'lganlarga kattadan katta rahmatlar aytaman. Iloyim tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzun bo'lsin. Hozir siz kimga kelin bo'lgansiz endi? Xolangizgami? Mana shu o'yimsi bichamga va jonimga kelin bo'lganman. Xolamni qizlari meni kelin qilganlar-da, xolada Siz endi. avval qizlik davringizda oyimsa bicha degansiz. Bicha deganman, bicham deyaverardim, keyin xolaga keyin vaga o'tib ketganman. Va jon deyishga deyman. qiynalgandirsiz. Yo'q, aytavergam ketganman, aytaverman endi. Shohruxjon omlaridan sizga Shohruxjonimga iloyim katta rahmat aytaman. Salomlarni qabul qilamiz. Kelinimga katta rahmat aytaman. Bugun meni nevarachamni tug'ilgan kuni. Iloyim yuzlarga kirsin u ham. Mana shu buvasi ochasidek umrlarni ko'rsin. Katta-katta maktablarni bitirib, o'qishlarga borsin. Ota-onasiga yaxshi xizmatlarni qilsin. Iloyim umrlari uzun bo'lsin. Siz ham sog' bo'ling, Muhammad Amin to'ylarini rahmat. qilganingizda otaxon Xudoga xonadoningizda xohlasa bo'lishsin. bosh bo'ladilar, iloyim bosh bo'lsinlar mana shunday. Avvalambor bizni xonadonimizga xush kelibsizlar hammalaring. Mana bugun onajonimni tug'ilgan kunlari 100 yoshlarga kirsinlar. Iloyim bizlarga bosh-qosh bo'lib yursinlar. Baxtimizga sog' salomat bo'lsinlar. Siz qarindoshmasmi? Qarindosh tog'alarini qizi. Men tog'alarning qizlari bo'laman. Onaxona tog'alarini qizlari. Qizalarini, inalarini. Sog' bo'ling. Iloyim. Dadajonim bilan baxtli bo'lsinlar. Bunisi ham qarindosh. Hamma qarindoshlarni kelganmisiz, aya? Shundoq. Davrlarda endi Qarindosh bo'lgani. Hozir endi nima? Iloyim baxtli bo'lsinlar. Sog' salomat 100 yoshlarga kirsinlar. Ilohim aytganingiz. Bitta hozir meni katta o'g'lim yo'q. O'g'illardan eng katta nevaralari meni o'g'lim bo'ladi. Ular ayollari bilan hozir ish bor edi, ish bilan chiqib ketuvdi, kela olmay qoldilar. Uzrlarini so'rayman, ularning nomidan o'zim tabriklab qolaman. Saodatxon bilan Bobur Mirzo. Ayajon Saodatxon bilan Bobur Mirzo nomlaridan tabriklashdi, qabul qilasiz. Sog' bo'ling. Bular kenja kelin, aya? Kenja kelinim. Xush kelibsizlar hammaring xonadonimizga. Mana bugun onajonimizni tug'ilgan kunlari doimo baxtimizga sog' salomat yursinlar. Bu qaynima qizi bu. Ukasini qizi. Ovsiningizni qizlari. O'zlari. Dadamlarga ikkovlari mana yuzga kirsalar, mana shunday o'tirishimiz, mana shunday ko'payishimiz, umuman qatorimiz kamaymasin. Doimo bular boshimizga toj bo'lib yursinlar. Vaqtimizga sog' salomat yuringlar. Onalarni baribir ta'riflash uchun til ojizlik qiladi. Hayajon bosadi odamni. Albatta, endi kamgina onalarni avlasi ta'riflashga til ojizlik, kamgina she'rim bilan hikoya qilib beraman. Bu olamda ulug' zot kim desang doim onam derman. Ona bilan hayot obod, chamazormey onam derman.
uzoq ketsang qolar dog'da kutar bedor sahar chog'da muqaddas ona tuproqda shifokormay onam derman umidvormay otam derman ayo yolg'iz naqilgin yot buni qilgin hammadan afror ona bilan hayot obod chamazormay otam derman shifokormay onam derman doimo baxtimizga sog' salomat yursinlar balalarimizni farzandlarimizni nevara evara chevaralarini doimo to'yda bosh qosh bo'lib yursinlar ilohim eng chiroyli sovg'ani siz berdingiz Baxtimizga onaxonni salomat ko'zlariga yursinlar yosh keldi sog' bo'ling yuzga kam kirsin. charchamang Sog' yuzlarga bo'lsin. kiring siz ham sog' bo'ling Mayli, rahmat. ayajon bu kelinlarni qarindoshdan qanday topgansiz kimdan chiqqan fikr hammalari qarindosh man buvamdan chiqqan bu narsa onangizlardanmi ha man mana bu xolamni qizini kelin qilganda xolam senimi qizini qilaman dedi ha mayli dedim undan keyin enimni qizini qilaman dedi ha mayli dedim undan keyin qaynini qizini qil dedi mana shu bilan mana hammasi qarindosh rahmatli onaxon taklif bildirganlar siz Ha, kelin ha. qilavergan Ha. otaxon ma'qullaganlarmi ha bular ma'qullagan bular 40 yil ana shu kolxozni tuzatganlar mana shu qishloqni ha mana shu qishloqni qishloq qilgan mana shu odam butun o'zbek qishlog'i Ha. qalqoni bo'lganlar dadam Mana shu- butun o'zbek qishlog'i u- buzib qurib butun rais bo'lganlarda Ha. ha ha bular hamma ish qilganlar biza sizni xonadoningizga kela kelguncha siz haqingizda surishtirib keldik otaxon haqlarida Ha. siz haqingizda manzilni topgunimizcha o'zbek qishloq aholisidan so'radik judayam sizni chiroyli ta'riflashdi otaxonni mehnatlarini alohida aytib o'tishdi qishloq Ana. aholisi Ha. ko'rdingizmi aya hamma sizni yaxshi ko'radi otaxonni sizlarni yaxshi Rahmat. ko'rishadi Rahmat. shohruxjon diyoraxon nomlaridan muhammad amir nomlaridan yana bir bora tabriklayman rahmat chiroyligim onam nurli farishtam tandagi jonim bir uzilmas rishtam siz Allah. borki qaddim g'oz yuraman g'olib yaqin kelolmaydi ming dardli istam Rahmat. oy hamon uyalar husningiz boqib mehringizga anhor shoshilar oqib siz Allah. mening onamsiz chuchmomam onam bugun bahor kelsin sizga gul toqib Rahmat. mehri daryo va aziz volidam baxtimga hamisha sog' va salomat bo'ling musofir yurtlarda sizni va tabarruk padar buzrukvorimizni duolari hamisha asrab tursin degan ilohim sog' ayog'iga bo'ling tikan urmasin ilohim doim asrasin xudo parvardigor o'zi asrasin iloyim ularni mehrini tuyish boshqacha kirsalar ham 90-100 yoshgacha ona bor ota bor uyda yashash boshqacha Assalomu alaykum. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Bugun otajonimni tug'ilgan kunlari. 1-2 kundan keyin bujonimga ham keladi. Ularni ham tabriklaymiz. Ikkalovlari sog' salomat bo'lib, boshimizda posbon bo'lsinlar. Iloyim 100 yoshlarga kirsinlar. Tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Uzoq umr ko'rib, sog' salomat bo'lib, yonimizda tursinlar. Doimo. Tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz yana bir bor. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar deyman. Mana bugun ulug' tabarruk kun, ochajonimni tug'ilgan kunlari. Iloyim doimo sog' salomat bo'lib, boshimizda tojimiz bo'lib, duogo'yimiz bo'lib, farzandlarini biz nevaralar vaqtiga doimo sog' salomat bo'lsinlar. Hamisha umrlari uzoq bo'lsin. Bizni duo qilib mana shunday yurishlardan, mana shu yuzlaridagi tabassum hech qachon arimasin. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman ochajon. Ilohim 100 yoshlardan o'tib yuring. rahmat qo'sha qaranglar baxtli saodatli bo'linglar Ochajon tug'ilgan kuningiz bilan yuzga kiring. Yuzga kirsangiz ham yuzingizdan kulgu hech qachon arimasin. Bizga doim bosh-qosh bo'lib yuring. Biz sizni yaxshi ko'ramiz ochajon. rahmat yashang yaxshimisiz siz ham tabriklaysizmi Tug'ilgan kuningiz bilan. tabriklamaysizmi guldastangizni topshirasizmi topshiringlar padarkalar baxtli saodatli bo'linglar yashang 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 baxtli bo'linglar iloyim
Sen ham oliy ma'lumotli, rus tili ma'lum bo'lishingda Alloh senga madad bersin. Yashasın, yashasın. Baxtli saodat. Omonjon. O'rgilin, o'rgilin. Omonjon. Yashasın, Yana buni sizga tabriklaymiz. Mehnatkash o'g'illaringiz hammasi farzandlaringiz Rossiyada yurgan Lazbek nomidan barcha nevara farzandlaringiz nomidan sizni tabriklaymiz. 100ga kiring dedi. 100ga kirsangiz ham doim kulib Bu yoshingizga yoshlar qo'shilsin. Ko'pini ko'ring 90 yuzni. Dunyoda eng tabarru inson buvijon sizni yaxshi ko'raman. Yashang ona. Yashang ona. Bobangizni ham, bobangizni ham. Buvingiz ham buvijonim sizni yaxshi ko'raman. Yashang. Ayajon, mana shuncha tabriklarni qabul qilib oldingiz. Farzandlarni, nabiralarni, Shohruxjonni, Diyorani, Muhammad Amirni tabriklarini. Yana bir bora ularning nomlaridan, musofir yurtidagi barcha nabiralaringiz nomlaridan tabriklayman. Hammalari bag'ringizga sog' va salomat qaytishsin. Otaxonni sizni duolaringizni olib yashaversin, ilohim. Ularga yaxshi niyatlaringiz, baribir musofir yurtida sizni shirin so'zlaringizni sog'inishgan. Shohruxjon bilan Diyoraxon qo'sha qarisin. Baxtli saodatli bo'lsin. Muhammad Amir ham ilohim baxtli saodatli bo'lsin, ilohim ilmli, ma'rifatli bo'lsin, eli yurtiga xizmat qilayotgan inson bo'lib yetishsin. Shohruxjon ham ilohim yaqinda yana farzand ko'radi. Xudo ilohim hamma bir nechta farzandlarni ko'rib, yaxshilik kunlarni ko'rib, to'ylarni ko'rib, baxtli saodatli bo'lib, nevara, chevaralar ko'rishiga men tarafdor. Ilohim jumla mo'minni asrasin, jumla jahonni asrasin, qatorida shu musofir yurtda yurgan shu balalarimni asrasin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, ilohim. Tanijoni sog'lik bilan ko'rishaylik, Xudo. Mashte balalarim hammasi sog' bo'lsin. Arqamda qolsin, oyog'iga tikon urmasin, omadini bersin. Doim omadli bo'lsin, barakotli bo'lsin. Ilohim Xudoya Xudovanda dehqonchiligimizga ham baraka bersin. Balalarim hammasini qilgan mehnatlari rohat bo'lsin. Sizlarni ham bosh ko'zlaring og'rimasin. Kelib bundoq qilib bizani hurmat qilib, mana shu eshigimizdan kirib kelib bizani yo'qlaganlaring uchun sizlarni ham, sizlarni studiyalaringni ham hammasi sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Ishlaringga rivoj bo'lsin, Xudo ilohim panohida asrasin hammalaringni. Ilohim yanaga shu halaga to'rkustiga sog' salomat yetishimizga Alloh madad bersin. Ilohim Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. ilohim. Yaxshi niyatlaringiz, duolaringiz uchun alohida rahmat ayajon. Sizni farzand va nabiralaringiz, barcha shogirdlaringiz mehr ko'rsatuvi nomidan alohida tilaklar bilan tabriklayman. Rahmat. Hamisha sog' bo'ling, mana shunday yuzingizdan nur, qalbingizdan halovat, xonadoningizdan xotirjamlik hijam arimasin. Faqatgina rohat va farog'atda yashang. Otaxon bilan keksalik davrini mana shunday quvonchli farovon kunlarni ko'rib yuring. Yana bir bora tabriklayman ayajon. Rahmat. Rahmat. Baraka toping, rahmat.
Azizlar, biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali navbatdagi qahramonimiz umrlarni ezgulikka, ya'ni yosh avlod ta'lim tarbiyasiga baxshida etgan qadrli ustoz, farzand va nabiralarni mehri daryo buvijonisi, onajonisi Oyimnisa ayamizni ulug' ayyomlari tug'ilgan kunlari bilan samimiy tabrikladik. Azizlar, onaxonni xonadonlariga kelsangiz, albatta o'zgacha fayzni, bir farishtalar borligini his qilasiz. Onaxonni umr yo'ldoshlari Abdumajid ota ham bir necha yillar qishloq xo'jaligini, mana shu o'zbek qishlog'ini ravnaqiga beqiyos hissa qo'shgan aziz inson bo'ladilar. Ilohim otaxon va onaxon hamisha sog' va salomat bo'lsinlar. Shohruxjon, Diyoraxon, sizlarni, shirin farzandlaringizni Alloh o'z panohida asrasin. Mehribon onajoningiz, otaxonni, yaqinlaringizni bag'rlariga sog' va salomat qayting. Chiroyingiz gullar naslidan, go'zallarning naqshisiz ona. Qolishmaysiz bahor faslidan, siz hammadan yaxshisiz ona. Borligingiz baxtimdan darak, so'zingizdan sevinar yurak. Ming yaxshilar menga ne kerak, siz hammadan yaxshisiz ona. Hammadan yaxshi bo'lgan aziz onajonlarimiz doimo sog' va salomat bo'lsinlar. Hamisha onajonlarimizni ardoqlab, ularni duolarini olib yashash ilohim nasib etaversin. Sog' bo'ling ayajon, yuzlarga kirganingizda kelib tabriklash ilohim nasib qilsin. Sog' bo'ling, yaxshi o'tkazinglar. Yashang. Sog' bo'ling. Rahmat. İlahamin. Shohruxim Mirzom Muhammad Amirov bugun tug'ilgan kunimizda Allohim shu balani shunday bir ehtiyot qilib Alloh yo'lidan olib borginki, har bir bosgan qadamini, og'zidan chiqqan so'z, ish uslub metodini, raftorini, ulug'lig'ini, nafosat, farosat, hayo, ibo, muomala madaniyatini el arasida ibrat namunasi bo'ladigan qilib tarbiyalagan Allohim. Shohruxjon, ana shu hozirgi so'zlarni men dilimdan chiqarayotganman. Sen ham 86 ga kirganingda haligi ayaling 80 kirganda mana shunday tabrigi muborakbodlarni eshitib odamlar olqishlab tursin. Xursandchilik ustiga xursandchilik tepangdan yomg'irda yog'ilib tursin. Mana bu dadajonlarim bilan bajonlarim kelib, qimmatli vaqtlarini kelib ayamasdan kelib, bizga kelib mana bunday qilib xizmat qilyaptilar. Allohim bularni ham xuddi shunday qilib yuqorida nombar qilinganday qilib tarbiyalagan, xursandchilik ustiga xursandchilik hayotlardan aritmagan Allohim. Rahmat, sog' bo'ling ota, yuzlarga kiring ilohim. Onaxonni yonlar